Pulinglarni barakasini bersin. Student ekansanlar, faqat qiz, piz, sigaret, pigaret chekma. Ko'zingni o'ynashini qara. G'am cheksa bo'ladimi? Tutatma cheklar. Hop, bo'ladi. Kvartira o'ta professional. Общежитие aytmang, kvartira deydi. Kursdoshlarga maqtanib qo'y. Man eshikni tutib olaman. Dushda ham cho'miltirgani qo'yman sen. Taqqilataverasan, taqqilataverasan. Kimga gapirsan? Qayda eding? Man мусор to'kib ketdim o'zi. San taqillatmadingmi? Ya chinni men taqillataman. Qulog'ingga eshitilgan bo'lsa kerak, taqilladimi? Taq taq taqil, ancha taqillatdi. Спокойной ночи. Puf! Ulug' yo oyoq almashtir, yo paypoq almashtir. Mani вообще ko'rsan. Ye? Ha? Nima bo'libdi? Hidingni yetib keldim o'zingga. Sanga общий texnika yer remont ko'tarib. Nima? E, tavba. Ketaman. Ketaman, bu yerda turib bo'lmaydi bu yerda. Uyda ev bor ekan, bu yerga ketaman. Bir şey taqillatdi. Yo'q. Sanmi San de? Ishingni ham qo'rqib o'chasan, kerakli qizlar. Qani? Mahram qilishsan. Va mana u yerda anaqa qilib qo'yiladi, qizlarga Spiderman yoqib qo'yiladi. Lalida yotoqxonada joy yo'qmi? Yo kvartira kerak emas, men tavba qildim, men turmayman. Ya onalarni emsizlar, meni ham qo'rqitding sen. Voy, bekorga arzon bermaydi uy egasi. Va sen o'zingga dam pam soldirib yuborsan, meni ham qo'rqitsan sen. Yo unaqa. Ko'rding? Yo shamol bu, shamol. Mana, qani, qani. Hali, hali. Va qani, qani, qani. Harom bor, qani. Ko'rdingmi? Nima o'tib ketdi? Nima o'tgani bilmadim, ichim o'tib ketdi meni. Dur qarachi, dur. Dur. O'zing. Bu egasiga telefon qilamiz. Aka, uyingizda aroq narx bor. Biz bu yerda yashamaymiz, biz ketamiz. Pulingni ishlatib bo'lganman. Qaytarib bera olmayman. Biz rozimiz. Nimadan qo'rqasanlar? Man o'y kirishdan oldin assalomu alaykum desam bo'ldi. Va alaykum assalom. Ana aka, biz rozimiz, siz rozi bo'ling. Ha. Ketdimi? Ha, ketdi. Va bu safar tako qizlardan olib kelay, aytinglar, sen chol o'ziga qaraydi, qizlardan olib kelay. Oyoq sesirka bular. O'zi ko'rinib qolibsan, necha marta qo'rqitgan edim. Qo'rqitaman. Arenda pulni bermadingizmi? Zo'r kolbasa go'shtini olib qo'yganman. Man bo'lsa.